O'rtoqlaringizli BMW yoki Mercedes bilan maqtanyapti va siz bu mashinani bosvorsiz, o'rtoqlaringizni o'zi kelib turib so'raydi, nima mashina deb Dodge'dan topib qo'ydimi sizga. O'shingiz keladi naqdi. Bu 507 litrli motor hajmi bo'ladi va mashinamiz vashim full. Mana bu saket diskasini qarang. Trax 1500 bo'ladi. Oldilaridan takoy ajdarxonga o'xshab turib beradi. Lekin ichidagi komfortini ko'rib, bo'shim xushingizdan ham ketib qolaverasiz. Qarang, bitta salonni ko'ring siz. Wow, qoraga bardovi aralash rang bo'ladi. Qani bismillah sekin bitta o'zimiz o'tiraylik, jinnamuncha baland. Bu mashina saloniga o'tirganingizdan keyin emotsiyalaringiz o'zidan o'zi oshib ketadi. Chunki buni Amerikada tuning qilib, mazza qilib o'qib ketishyapti. Qarang, men videoni qanday qilib tuning qilib qo'ygan. Endi siz ham bosvorsiz, shunaqa emotsiya olasiz, mazza qilib o'qib ketaverasiz. Juda oilaviy mashina. Powerbanklarda yo'q narsani ko'rsataymi? Shu narsa powerbanklarda ham hech qaysi powerbank bunaqa ovoz ham chiqara olmaydi-yu, hoji aka. Lekin bosorish kerak, bo'shim ishkalar narxda topib qo'ydim. Buni bitta orqa salonni ham ko'rib oling. Orqa salonlari ham juda kengina bo'ladi. Bekorga buni ajdarxon demadim, chunki ajdarxonni uzungina dumi bo'ladi. Buni ham bagaji bor, uzungina. Qarang, oilaviy narsalaringizni solib ketsangiz bo'ladi va ustiga bekitib qo'ysangiz ham bo'laveradi. yoki chiqib olsangiz ham bo'laveradi, hoji aka. Srochniga bu mashinamiz narxini $71 ming ga bosvorsiz bo'ladi. Egar raqam pastda qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib ko'rasiz, hoji aka.